Zelenskiy shu kunlarda rus qo'shinlaridan tortib olinayotgan hududlar hech qachon Rossiyaga qaytmaydi deb bayonot berdi. Ukraina mudofaasiga ko'ra, so'nggi kecha kunduzda 8 ta aholi punkti ozod qilingan. Ammo Rossiya tomoni buni rad etmoqda. Rossiya tomonining Patriot mudofaa tizimlari yo'q qilingani haqida bayonotlarini Ukraina rad qilyapti. Front chizig'ida esa janglar kuchaymoqda. Urushning 481-kuniga oid tafsilotlar bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Vladimir Zelenskiy Rossiya bosib olingan hududlarni yo'qotadi deb bayonot berdi. U Ukraina kuchlari Avdiivka yaqinida dushman hujumlarini muvaffaqiyatli qaytarganini bildirdi. Що стосується держави терориста, що їх єдине зараз має хвилювати, як під Террорчи давлатни енди ташвишга солиши керак бўлган ягона нарса бу рус жамиятини ўз давлатларининг келажагини йўқ бўлишига ва ҳамма нарсадан маҳрум бўлишларга тайёрлашдир. Rossiya bosib olgan hududlarni yo'qotadi. Bizning ozodlik yo'lidagi harakatlarimiz muqarrar va boshqacha bo'lmaydi ham. Qo'shinlarimiz olg'a bormoqda. Biz qadamma-qadam olg'a intilyapmiz. Rossiyada kim bizning patriotlarimizni yo'q qilinganini aytgani ahamiyatsiz. Patriotlarning hammasi o'rnida. Ular bilan rus raketalarini maksimal darajada urib tushirilmoqdamiz. Birorta ham patriot yo'q qilinmagan. Patriota ne znishen. Zelenskiy Tavriyada eng ayovsiz janglar ketayotganini aytib, u yerda va boshqa hududlarda jang qilayotgan askarlarga minnatdorlik bildirdi. Ukraina Donetsk viloyatida qarshi hujumlarini davom ettirmoqda. Ukraina bosh shtabi bir sutka davomida rus qo'shinlari bilan 24 ta to'qnashuv bo'lganini bildirdi. Bosh shtab bergan xabarga ko'ra, Rossiya kuchlari Donetsk viloyatidagi Liman, Bakhmut, Avdiivka va Marinka hududlariga asosiy e'tiborni qaratgan. Kiyev o'tgan 24 soat ichida 59 ta havo hujumi uyushtirilgan deya xabar qildi. Ukraina qo'shinlari so'nggi 2 haftada Berdyansk va Militopol yo'nalishlarida 8 aholi maskanini ozod qildi deya ma'lum qildi Ukraina mudofaa vaziri o'rinbosari Anna Malyar. Mulozimaga ko'ra, Bakhmut yo'nalishida janglar shiddati birmuncha pasaygan. Ukraina qo'shinlari bir necha uchastkada oldinga siljigan. Rossiya esa ushbu uchastkalarga qo'shimcha kuchlarini tashlamoqda. Ushbu ma'lumot Buyuk Britaniya mudofaa vazirligi xabarnomasidagi ma'lumotga mos keladi. Kuni kecha ushbu idora Rossiya qo'mondonligi so'nggi 10 kunda Dneprning sharqiy sohilidagi qo'shinlarning bir qismini boshqa yo'nalishlarga, jumladan Bakhmut atrofiga ko'chirishni boshlaganini ma'lum qilgan edi. Britaniya harbiylari bu Kakhovka GES to'g'oni o'pirilishi natijasida Ukraina janubidagi qator tumanlarni suv bosgani bilan bog'liq deya taxmin qilishmoqda. Mana bu sunni yo'lda suratlarda Zaporojye atom elektrostansiyasidagi sovutish hovuzining Kakhovka to'g'oni vayron bo'lishdan oldin va keyin ko'rinishi aks etgan. Sovutish hovuzi stansiyaning 6 ta reaktorini sovutib turadi. Kakhovka suv omborida suv sathi pasaygani uchun sovutish hovuzini to'ldirish imkonsizligi hamda hovuzni chuqur yer osti quduqlari yordamida to'ldirish mumkinligini bildirdi. Ukraina hukumatining Ukrinform agentligi Ukraina rasmiysiga tayanib Zaporojye AES xavfsizligi uchun tahdid yo'qligini bildirdi. Zaporojye viloyati gubernatori Yuriy Malashko zavod sovutish tizimini suv bilan ta'minlaydigan Kakhovka suv omborida suv sathi keskin pasayishda davom etayotganini ta'kidladi. Biroq elektrostansiyasi yaqindagi hovuzlarda yetarli suv bor va bu sovutish tizimini ushlab turishga yordam beradi, dedi Malashko. Rossiya to'g'onining buzilishidan keyin suv toshqinlari oqibatida Xersonning Rossiya nazoratidagi qismlarda 35 kishi halok bo'lganini ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, Nova Kakhovka va Kakhovka GESi yaqinidagi bir qancha joylarda suv chekingan. 23 ming bino suv ostida qolgan. Bir sutkada Kakhovka suv omborida suv sathi 4 metrdan ko'proqqa pasaygan va dushanbagacha butunlay tushishi kutilmoqda. To'g'on o'pirilgach, Xersonning Rossiya nazorati ostidagi hududlarida favqulodda holat joriy etildi. 8 mingga yaqin aholi evakuatsiya qilindi. AQShning urushni o'rganish institutiga ko'ra, Ukraina taktikani o'zgartirish maqsadida boshlagan bir qancha qarshi hujumini bir oz to'xtatib turishi mumkin. Institut tahlilchilari navbatdagi hisobotlarda Ukraina qo'shinlarining so'nggi kunlardagi harakatlarini kuzatib, shuningdek Estoniya razvedka idorasi rahbarining Wall Street Journal nashriga aytgan yaqin 7 kunda Ukrainaning yirik hujumini ko'rmaymiz degan so'zlariga tayangan holda shunday xulosa yasaganlar. Institut o'z kuzatuvchilariga ko'ra, Ukraina qarshi hujum uchun tayyorlangan kuchlarning katta qismini hanuz frontga tashlamaganini urg'ulamoqda. Operativ tanaffuslar yirik hujum operatsiyalarini rivojlantirish jarayonida ko'p uchraydigan holatdir, deya qayd etishgan tahlilchilar.
So'nggi kunlarda Ukrayna qo'shinlari frontning qator uchastkalarida hujum harakatlarini olib borib, Donetsk va Zaporojye viloyatlarida bir nechta aholi maskanini ozod qildi. Ayni chog'da boshqa uchastkalarda Rossiya armiyasi hujumlarini qaytardi. AQSh davlat kotibi Antony Blinken va Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin 19-iyun kuni Pekinda uchrashdi. Amerika ovozi xabarga ko'ra, muzokaralar yarim soatgacha davom etgan va bu tadbir Blinkenning Xitoyga 2 kunlik safariga yakun yasagan. O'zaro tafovutlarni hal qilish ustida ishlar ekanmiz. AQSh hukumati Xitoy bilan o'zaro manfaatli yo'nalishlar, jumladan iqlim o'zgarishi, makroiqtisodiy barqarorlik, jamoat salomatligi, oziq-ovqat xavfsizligi, giyohvand moddalar savdosiga qarshi kurash kabi sohalarda hamkorlik qilishga tayyor. Xitoy lideri AQSh davlat departamenti rahbari bilan oxirgi marta 2018-yilda uchrashgan, o'shanda davlat departamentiga Jon Sullivan rahbarlik qilayotgan edi. Bugungi uchrashuv Amerika ovozi qaydicha joriy yilda AQSh va Xitoy liderlari sammiti o'tkazilishiga turtki bo'lishi mumkin. Ommaviy axborot vositalari Blinkenning Pekinga safarining asosiy vazifasi o'laroq ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlardagi tanayilik darajasini pasaytirish, savdo bo'yicha kelishmovchiliklarni yumshatish hamda Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushi masalasini muhokama qilish kabilarini sanashgan. Tomonlar mazkur safar chog'ida konkret qanday kelishuvlarga erishganlari hozircha ochiqlanmayapti. Belgrad viloyati gubernatori Vyacheslav Gladkov Ukraina chegarasiga yaqin Valuyka shahri o'qqa tutilishidan jabrlanganlar soni 8 kishiga yetganini bildirdi. Ungacha u 7 kishi jabrlanganini ma'lum qilgan edi. Gladkovga ko'ra jabrlanganlar orasida bir nafar yosh bola bo'lib, uning umrov suyagi singan. Yana bir erkakda yopiq bosh miya jarohati mavjudligi, uch ayol esa snaryad parchalaridan yaralangani aytilmoqda. Shuningdek, bir qiz kontuziya bilan kasalxonaga yotqizilgan. Gubernator yengil jarohatlangan 3 kishi mustaqil tarzda tibbiy yordam so'rab murojaat qilganini bildirdi. 5 ta ko'p kvartirali va 4 ta xususiy uy shikastlangan, oynalar sinib, fasadlar dars ketgan, bitta xususiy uyda xo'jalik binosiga o't ketgan deb yozdi Gladkov o'z Telegram kanalida. Baza Telegram kanalining yozishicha 19-iyun tongida Belgrad viloyatining bir necha aholi maskani o'qqa tutilgan, qishloqlarga hujum mahalliy vaqt bilan 6:40 da boshlangan. Ukraina qurolli kuchlari Valyukadan tashqari Grafovka bilan Demidovkani ham o'qqa tutdi, deyiladi xabarda. Ushbu ikki qishloqda hech kim jabrlanmagan, aholi uylariga zarar yetmagan. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov G'arbni kelasi yil bo'lib o'tishi rejalashtirilgan prezidentlik saylovlari oldidan Rossiyaning ichki siyosiy barqarorligiga putur yetkazishga urinayotganlikda aybladi. Suveren mamlakatlarning ichki ishlarga aralashishining yovuz amaliyoti to'xtagani yo'q. Buning xilma-xil shakllari bor. Bular tahdid, shantaj qilish, rangli inqiloblarni yoyish. G'arb 2014-yilda Ukrainadagi muvaffaqiyatli davlat to'ntarishidan 6 yil o'tib, Belarusda ham qonli davlat to'ntarishini takrorlashga behuda urindi. Bu to'xtamasligi aniq. Ular ochiqdan-ochiq o'z oldilariga mamlakatimiz ichki siyosiy barqarorligiga putur yetkazishni maqsad qilib qo'ygan. Ayniqsa kelasi yil bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovlaridan oldin. Ugrozy shantaj organizatsiyu tsvetnykh revolyutsiy. Afrika yetakchilarining Rossiya va Ukrainaga amalga oshirgan tashriflari ortidan chiqish qilgan Misr tashqi ishlar vaziri Sami Shukri maqsad har ikki tomonni tinglash va shu bilan birga sulhga erishib diplomatik muloqotga qaytishimiz istiqbollarini o'rganish edi dedi. Shukri Qohirada Yevropa ittifoqi tashqi siyosat bo'yicha rahbari Jozef Borrell bilan o'tkazgan matbuot anjumanida mojaroning Afrika qit'asiga inflyatsiya, oziq-ovqat xavfsizligi va energiya xavfsizligi nuqtai nazaridan ta'siri borligini ta'kidladi. Har qanday mojarolarni BMT nizomida keltirilgandek tinch muzokaralar yo'li bilan hal qilish lozim. Biz vaziyat murakkabligini va bu mojaro Afrika mamlakatlariga global iqtisodiy vaziyat va uning yomonlashishi bilan bog'liq oqibatlar olib kelayotganini ko'rib turibmiz. Inflyatsiya, oziq-ovqat va energiya inqirozi ko'plab mamlakatlarga ta'sir ko'rsatdi. Global barqarorlikdan umumiy manfaatdorlik va muammoni tinch yo'l bilan hal qilish birgalikda harakat qilishni taqozo qiladi. Borrell Yevropa ittifoqi Misr rahbariyatining mamlakatda sudanlik qochqinlarga yordam ko'rsatish borasidagi sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatlash uchun 20 million yevro ajratishini ma'lum qildi.
Shvetsiya parlamentining mudofaa qo'mitasi maxsus hisobot tayyorladi. Unda Rossiya tarafidan bo'ladigan muhtamal hujum tahdidi haqida so'z boradi. Bu vaqtda hisobot matni bilan tanishgan manbalarga tayangan holda Shvetsiyaning CVT telekanali xabar qilmoqda. Hujjat bugun e'lon qilinishi kerak edi. Rossiya harbiy kuch qo'llash plankasini sezilarli darajada pasaytirib, jiddiy siyosiy va harbiy tavakkalchiliklarga shayligini namoyish etmoqda deya parlament qo'mitasi hisobotini iqtibos keltiradi CVT. Hujjatda Rossiya tomonidan harbiy havo va harbiy dengiz kuchlari olis masofalarga zarba beruvchi qurollar, jumladan yadro qurollarining qo'llanilishi imkoniyatlari o'zgarishsiz qolmoqda deya qayd etilgan. Ayni chog'da Rossiya quruqlik qo'shinlarining katta qismi Ukrainaga qarshi urushga jalb qilingani ham urg'ulangan. Parlament qo'mitasining hisoboti Shvetsiyaning yangi harbiy doktrinasi uchun asos qilib olinishi mumkin. Hozirgacha amalda bo'lib turgan harbiy doktrina faqat qo'shni Shimoliy Yevropa davlatlari va Yevroittifoq bilan hamkorlikka tayangan bo'lsa, yangi doktrinada NATO bilan mustahkam hamkorlikka urg'u beriladi. Shvetsiya alyansga a'zo bo'lishga ariza bergan, bunga hozircha Turkiya bilan Vengriya to'g'anoq bo'lib turibdi. Stokgolm ikkala davlat bilan ham muzokara qilmoqda. Ankara va Budapesht tez orada o'z e'tirozlaridan voz kechishi ehtimoldan xoli emas. Rossiya Ukrainaga qarshi keng ko'lamli urush boshlaganiga qadar Shvetsiya 200 yildan ortiq davr mobaynida betaraflik siyosatini yuritib kelgan edi. Bugungi ana shular, Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.